Арабаның 71 елігінен нишаламақтамыз. Елден елге ұрышта жонбоздық көрсеткен оталарымызны соллары озайып бармақта. Шундай болса да бүгін біз ижади группамыз билан 2-нче жаһан урушида жасорат көрсеткен Мұхтаржон ота Абдурахмонов хонадониге ташриф бурдик. Биз билан бирга бўлинглар. Ким бор? Кел. Ассалому алайкум. Яхшимисизлар? Яхшимисизлар, тинчмисизлар? Мұхтаржон акани йўқлаб келдик. Ичкари кирасизлар. Келинглар хонадониге. Assalomu alaykum ota. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Mana har yili siz markaziy maydonda bo'lib o'tadigan paradda qatnashib kelasiz-da, ishtirok etasiz. Bu yil bora olmay qopsiz. Sizni yo'qlab kelishdimi? Shular haqida to'xtalib o'tsangiz. Nima, o'shda gubernator keldi. Keyin ular bilan birga nima keldi? Qorasuvda hokimiyatimiz zami Ejaxon Ejakka keldi. Lekin biz mana Kalin kolxozda hokimiyatini nimalar keldi. O'sha xodimlari, voyenniy xodimi, o'sha vaskovoy chas bo'yicha keyin nimalar keldi. Aktivlari kelishib, sovg'a-salomlarni berishib, moddiy yordam berib, pullardan sovg'a qildi. Bayramimiz bilan deb. Endi har yil ana shu 9 may arafasidagina kelishadimi yoki yil davomida ham xabar olganlar bormi? Yil davomida vrach xabar olib turadi. Vrachimiz, uchastkavoy vrachimiz kelib, chaqirsang yugurib keladi. Bitta medsestramiz bor, bitta vrachimiz bor. Ikki odam bir kelib, har oyda bir marta xabar olib keladi. Biz surishni qilsak, biz chaqirsak o'zlari keladi. Keladi, yuzi bilan. Mana endi o'tgan yili intimoq studiyasiga ota o'zi borgan edi-da, 4-qavatga ko'tarilganida qiylanmasdan. Bu yil mana paradga ham qatnasha olmayapti. Sog'lig'i haqida to'xtalib o'tsangiz, nima bo'ldi oyog'ingizga ota? Ayaqqa nima bo'ldi deyapti? Ha. Ayog'ingizga nima bo'ldi? Ha. Ayog'i o'xshagan. Ha. O'xshagan. Ha. Ya boydan qo'yamni. Bilmayman. Yüzüm maşadı, uşak oladı. Yendi kelin yana şu uruş yıllarını bir yot ki oleyli. Dostlar izi ham bir eslay olasız mı hazır? Ya. Kırk üçüncü yine Ağustos'ta. Hadi. Sentyabr'da çağırıyor. Sentyabr'da. Kayası şehirde buldunuz değil mi adamı? Aryol'da buldunuz mu? Aryol şehirde? Ya. Aryol şehrida jang qildingiz. Ha. O'tkayli shu mahalda nima keldi? Kurskiy bitvadan, osha Kurskiy bitvani xodimlari kelishib, bitta medal taqib ketdi mana, Kurskiy bitva deb mana, mana. Osha Kurskiy bitvada qatnashgan ekan. Osha qalada hali qahramon shahar bor Kurskiy. Shunda jang qilgan ekan, oxirgi marta shu jang qilgan ekan. Undan burun nima Aryolda bo'lgan, Ukrainada bo'lganda. Birinchi borgan shaharingiz? Birinchi qayerga bordingiz armiyaga? Ashxobodga bordingiz-a? Ashxobodda o'qiganlar, serjantskiy nimada, komandirskiy shkolada. Necha yoshda edingiz o'sha ota? Necha yoshda edingiz? Yoshingiz necha deydi? 42. Yoshingiz, 18 deng. Ha. Ayting. Va qizingizga ayting. 18 dami? O'shanda bir qo'rquv bo'lganmi sizda? Ha. Qo'rquv bo'lganmi? Ha. Qo'rqmadingizmi urushga borganda? Qo'rqmadim. Urushga borib, qana qilib tankani otdingiz, aytib bering tankani otganingizni. Dada? Tankanimi? Ha. Ha, tankani. O'sha bitta. Ketayotganimda orqamdan yurib qoldi. Bir yoqqa burilib ketay dedim. Burilmadi, jonim shukr. Nima qildi? Oqqamdan ketaverdi. Ha. Yo'lni o'rtasiga borganda hech kim qolmadi. Ko'rishdi-yu, tankani menga qarab bir aylantirib, favoraj qilib, yopib qo'yib ketaverdi. Ha. Hayron bo'ldim. Bu qurg'i go'rga kerak. Qana qilib chiqdingiz u yerdan? Qana qilib chiqdingiz? Chukurdan qana qilib chiqdingiz tanka depalagandan keyin? Kim? Ha, qo'lingiz qana qilib chiqdingiz chukurdan?
qanaqa qilib tushdim. Ha. Mana tilab yurib istiboyga qilib turib, maqabir bitdi. Qabir bitdi qo'yib. Andagi kim ketgan ekan? 1944-yil qo'lingizdan bir jarohat olib, qaytib kelgan ekansiz-da o'sha. O'shanda qanday jarohat oldingiz? O'shalarni bir eslaylik. Ayya. Jarohat aman. Shunga bo'g'ildim o'rar. Yo, men qo'lingizga o'q tekkan aytibdi, qo'lingizga o'q tekkanini. Men qo'lingizga ikkita o'q tegdi-yu. Ha. Ash o'qni qanaqa qilib tegdi? Kim otdi? Kim? Yemiz otdi. Ha. Kim otdi? Nega ranin bo'ldi sen ekan? Ha. Yana gospitalda qayerda yotdingiz? Gospitalda. Ufada yotdingizmi? Ufada gospitalda. Ha. Ufada gospitalda yotib davolanib. Ha. Endi bu yerga qaytib kelgandan keyin, urushdan keyin nima ish bilan shug'ullandingiz? Urushdan kelib. Sabahda ishladim. Toypaxta ko'tarardi. Sabahda ko'tarib o'pislarim qayerga? Ayollar qayrilib ketgan toy ko'targanda toyib ketdi. Ashna deyapti. Ochiqdan qayrilib ketgan ekan, ikki oshiq bunday chiqib ketgan ekan. Endi toy ko'targaningizda charchamaganmisiz? Toyni ko'targaningizda charchamadingizmi? Hozir ranim bo'lgan. Ana keyin Mirza Madrahmatlik yelkasiga ko'tarib, afgoyga ketgan. Ha. Mana o'rtog'i bordi, o'tib ketdi Rahmatli, ana o'n toy paxta uchun yerib olasiz-da. Parashat ajimdan ko'tarib kelgan ekan o'rtog'i. Mezgan minnat ishlagan. Mezgan minnatdan ishlagan, rabochiy bo'lib ishlagan. Nega nima bo'lgan? Uyayam gurichi bo'lib ishladi. Yuk tashuvchi bo'lib ishlabsiz-da. Undan keyinchi ayam bilan qanday uchrashdinglar? O'shalarni ham bir esga olaylik, farzandlaringiz haqida gapirib bering. Kampiriz ayting, kampiriz atini. Kampirman. Kampirmadi, Sharofatxon. Sharofatxon aya bilan necha yil yashadinglar birga? 44 yil ekan. Endi farzandlaringiz haqida ham to'xtalib o'tding ota. Farzandlaringiz qaysi kasbni egallashdi? Ularni o'qitdingizmi? O'qitish qiyinchilik tug'dirmadimi? O'g'lingizni qizingizni aytib bering, dada. O'g'lingiz kim, qizingiz kim ayting. Tursunboyni ayting oldin, Tursunboy akamni. Ha. Tursunboy. Taybasada ishlab yurganimda 43 yili avgustda. 53 yil. 53 yil avgustda ko'rgansiz o'g'lingizni. Ha. Ha. Hozir qayerda o'g'lingiz? Hozir o'g'lim Ashxobodda nimada? O'zbekistonda. O'zbekistonda. Tez-tez kelib xabar olib turadimi o'g'lingiz? Kelyapti deng, kelyapti deng. Bir yilda bir. Bir yilda bir keladi. Qorasa kelib qoladi. Yo'l yopib. Ashinga so'kib o'tiradi. Ha. Endi yana qaysi o'g'lingiz aytasiz? Ro'zvoyni ayting, Ro'zvoyni. Ro'zvoy. Alhamdulillah. Oldida ba, ukam mendan kichigi. Endi sizga eng ko'p qaragan o'g'lingiz qaysi o'g'lingiz? Ha. Ha. Qaysi o'g'lingiz qarayapti sizni? Men yemayman. Sodiqjon. Sodiqjon o'g'lingiz qarayapti ekanda. Men bilan billada boshla billada yotamiz. Ha. Endi yil davomida xabar oluvchilar bo'lyaptimi yo faqat bayram kunlari eslashyaptimi? Ayga suratlarni oldi. Ha, o'tgan yili kelib, boshqa men Kurskiy bitvadan kelib, bitta video olib keldim, mana bularga bitta video olib. Kelib, mashhurlar taqquncha turdi, suratlar olishib ketishar. Kurskiyda o'ris bola keluvdi. Sizlar temarli bola. Endi mana urushni g'alaba qozonganligan bu yil 71 yil to'libdi-da. Shu yil mobaynlarida davlatimiz tomonidan qanday yordamlar ko'rsatildi? Siz aytdingiz. Qator medallar berdi mana, ordenlar mana. Har yiliga moddiy yordam berib turadi bizga. Shu turmushimizga yarasha qaysi beradi. Mana mana berdi o'tgan yil mana Kurskiydi mana. Endi ikkinchi jahon urushi faxriylarining nafaqasi oshdimi bu yil? Avvalgi yillarga nisbatan. Pensiyasi ko'paydimi dada? Pensiya ko'pmi? Ha. Pensiyasi ko'pmi? Yaxshi, yaman. Ha.
yetyapti tirchiligiga. 25 million pensiya oladi hozir shu kunda. Har oyda olib kelishadi 25 million. Bitta yaxshi. Ijomiz yelandi. Meni baxyapti. Ijomiz. Sotqada. Ha, yaxshi. Men ham ishlayman, oyog'im kesilgan meni ham. Ijomizdan ama oshib ketmaydi. Endi ota har yil o'zingizning oyoqlaringiz bilan bir markaziy maydonimizga borardingiz-da paraddan o'tgani. Bu yil bora olmadingiz. Bora olmadim. Do'stlaringizga qanaqa o'zingizning bir tilaklaringizni aytasiz? Qanaqa bora olmadim. Duolaringiz bormi yoshlarga, mana qizingizga, o'g'illaringizga, yoshlarga tilagingiz bormi? Shaharliklarga, o'g'illarga salomatlik bersin. Amin. Bular seyirgen ortağı dostları ge. Ömrü uzak olsun rızkı falan. Mersi yer bulmaktan bir yakın yürüp dursun. Dua kılamana. Tinç bolin ota, ömrüz uzak olsun. Şu farzantlarınızı baktığa sağ bolin. Yani köp yıllar yaşaşizge tilek doşmuz. Körür oldum ya tuğa gerek. Bir yıl oldu, bir yıl. Otkayla bu halde var oldu ki başka bir günde, sekiz günü. Bir yıl var olmadı da. Bu yıl bana ota sağlığı tüfeğiyle paratke var olmadı da. Ayağı kendime buldu. Dastlap, şunlar hakkında tuhtalı buldu siz. Ayağı ya otkayla kokusundan sördüden yıkılıp şüp, şu ayağı kokusundan koyuyorum. Çöp ayağı, şu bir yıl oldu yürüme koydu. Bir yıldan beri beni özüm yanımda alıp oturup karı yapman yandı. Demek ki abara ben. Jörlar bilan o'tirishga olib boraman. Yo'lab yon boshladi, olib boraman. Hammomga olib boraman, nimasiga olib boraman. Uchrashuvlariga olib boraman. Hozir ham aytib ketdi, Qorasuvda 9-chi kuni parad bo'ladi, ashinga olib boring dedi. Hali kelaskamiz bor, mashinamiz bor. Masalan, shu kelaskaga o'tkazib kelamanlar, parkka, ana Qorasuv parkiga kelyapmiz hozir. Ashirda anaqa parad singari o'tkazadilar, anaqa namoyish qilinadi. Ashu namoyishdan keyin nima beriladi? Ziyofat beriladi. Ziyofatni og'iz yeyishadi, qaytishadi har yili. Yurtimizda doim tinchlik, osoyishtalik hukm suraversin-da. Ota ana shu bosqinchilarga qarshi qanday kurashgan? Albatta siz farzandiga bularni aytib bergan bo'lsa kerak-a. Keling, nimalar siz yodingizda qolgan o'shalarni bir eslaylik. 42 yil 18 yoshida shu yerdan o'shdan ketib armiyaga. Ashxobodga borib, olgan serjantskiy shkola, komandirskiy shkola bitirib, undan 43 yil frontga kirganda, 43 yil frontga kirib turib, Aryol shahrida jangilda Ukrainaning ko'p shaharlarida bo'lishib, undan keyin Aryoldan chiqib, Kurskiy borar, Kurskiy bitvada o'rdin olgan. Shu Kurskiy bitvada jang qilayotganda shu tanklarga qarshi chiqib qoldi-da bular. Tanklar bosib kelib qo'ygan ekan. Lekin dadam tank olgan aruziyasi borgan, otaman deb tankni mo'ljallasa, tankni ko'rib qoldi dadam. Kinoz ko'rsatdi-yu. Lekin kelgan ekan, dadam shu yonida shu qochib ketayotganda akop borgan. Akop kerak, shart tushib qoldi. Shu yerda tank kelib, uni tekizlab chay qo'yib ketibdi. Lekin deb bir mahal sovuq bo'lganmi, issiq bo'lganmi, shuni aytmadi. Buni qarasam, qo'lim shabada tegyapti deydi. Tatalab chiqsam dedi, ko'mirgan ekan, chuqur tagiga. Endi o'shidan chiqib, lekin yana jang qilib, jang qilib, lekin chop qo'lidan ikki yerdan ikkita o'q tekkan. Snayperda o'q tekkan. O'q tegib, bu tomondan chiqib ketgan ikkovi. Shu bilan lekin nimada Ufada yotib, gospitalda. 44-yil lekin qaytib keldi. 44-yil qaytib kelgandan keyin lekin tirichilik o'shda o'zimizni palzolda ishlab toy ko'tarardi. Mana kran yo'q edi. Qo'lda ko'tarardi 2 kilo toyni. Yelkasini ilgiz olganda bular. Shuncha baquvvat bo'lgan. Hozir yarmidan yami ham qolmadi dadam. Endi ozib ketdi. Ustdan kelgandan keyin uylandi. Farzandlardan nechta bo'ldi? 5 ta farzandi bor. 3 o'g'li bor, 2 qiz bor. 2 ta farzandi katta o'g'li bilan kichkina qizi O'zbekistonda yashayishadi. Bu yerda oldida ikki o'g'li turamiz biz. Bitta qizimiz bor, shaharda turadi. Kelin ko'chada turadi. 5 farzandi bor. 25 ta nevarasi bor ekan, shu kunda hozir hisobladik. 36 ta chevara ko'rdi shu kungacha. Hozir qizimni ham sonab sizlar kelsa aytamiz deb sizlar sonab o'tiramiz. Endi nabiralar ham kelib turishadimi tez-tez? Ha, nabiralar keladi. Hamma o'zining o'tirishligi bilan hammasi kelishadi haftada bir marta. 10 günde bir matta gelişim var, kızım kendi beni karıştırdı. Bana işlerde bir gün çakırdım, ayettim, mimarlarız geldi kızım. Gelin, gelin, gelin.
Siz qolibsiz da. O'rtanchisiman. O'rtanchi o'g'il siz qolibsiz. Bunga nima sabab bo'ldi? Bu sababi kichigimizni ozgina tomchata qo'yam. Men vaqtgacha ko'tarib boraman. Xab chiqib ketaman. Endi uni qabarganda xomon-pomon yuvintirgan o'zim chaqqonman. Mashinaga o'tirgan chaqqonman. Shuncha meni yoqtadi, lekin mendan boshqasi dadamni masalan ko'tarmaydi. Xalqimizda bir so'z bor-da. Yotgan kasal emas, kasalni qaragan kasal degan so'z bor-da. Qiylanmayapsizmi? Yo'q, men o'rganib qoldim. Men har kungi meni mana ishim. Boshqa ishlamayman. 24 soat oldi turaman-da. Men chiqib kelaman, mashqga chiqib kelaman, namozga borib kelaman. Bog'imiz bor, boqqa borib kelaman. 1 soatlik soatga. Amin. Har zalik. Yuziga vali qozon jamli. Ortaşeki. Biz ihbarımızda çok rahmet olacak. İslam hemen şey röyü röyü yapıyorum. Sonra söz veren İslam Ortaşeki Bey. Yüz ki Allah razı olsun. Ömrü uzak olsun. Rızkı veren mertebesi uluk olsun. Topkan çıkarlar ya. Bereke versen. Bana çıkarlar ya. İzabı topu kıyırsa, varacağı kadar. Orada havasını görsek. Hemen şey çizeyim. Kurşan çizeyim de yürüyüşüm. Allah'ım. Tekayla kabul et. Ota, tinç bolin. Yani şükürlerde didor görüştük nasip etsin. Sağ bolin, tinç bolin. Muhtaram Onajixon muxlislari, shuning bilan bizlarga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetmoqda. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Yana bir bora sizlarni g'alabaning 71 yilligi bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Yana sizlar bilan Zangor ekran orqali diydor ko'rishguncha xayr omon bo'ling.